Üç burçakka taşkı çizilgen aylana. Aylana üç burçakının barça üçüleri orkali ötsün. Aylana B üçten öttü. A üçten ötü yaptı. Ve nihayet S üçten ötü yaptı. Aylana üç burçakının barça üçüleri orkali öttü. Bu halde aylana üç burçakka taşkı çizilgen deyiladi. Üç burçak ise aylanaga içki çizilgen deyiladi. Aylana merkezi qayerda bo'ladi? Bu savolga javob beramiz. Aylana merkezi üç burçak tomonlariga orta perpendikülerler kesişken noktada yotadi. Yani her bir tomonning ortasidan şu tomonga perpendiküler o'tkazamiz. Bu orta perpendikülerler kesişken noktası üç burçakka taşqi çizilgan aylana merkezi bo'ladi. Yani o bilan belgilangan. Aylana radyosu nimaga teng bo'ladi? Aylana radyosunu qanday topamiz? Buning uchun o nuqtani uch burchakning biror uchi bilan tutashtiramiz. Masalan, O'ni S bilan tutashtiraylik. Kesma bilan. Uni R bilan belgilaylik. Bu R tashqi chizilgan aylana radyosu bo'ladi. Endi O'ni nuqtani markaz qilib, R radyusli aylana chizamiz. Bu aylana üç burchakning barcha uchlari orqali o'tadi. Ya'ni berilgan üç burchakka tashqi chizilgan aylana bo'ladi. Aylana markazi üç burchakning uchlaridan teng uzoqlikda joylashgan bo'ladi. Ya'ni teng uzoqlikda yotadi. Ana o nuqtani üç burchakning qolgan ikkita üçü bilan ham tutashtiramiz. Hamma kesmalar bir-biriga teng, mana OS, OA, OB kesmalar hammasi R'ga teng. Ya'ni tashqi chizilgan aylana markaziga, aylana radiusiga teng bo'ladi. Ya'ni tashqi chizilgan aylana markazi barcha uchlardan R masofada yotadi. Masalalar yechishda quyidagi formulalar foydali bo'ladi. Bu ko'p kerak bo'ladi. Masalan, birinchi formula. A teng 2r sinus alfa. Bu yerda A uch burchakning tomoni, alfa uni qarshisidagi burchagi. Demak, ixtiyoriy tomon va undagi uni qarshisidagi burchak yordamida biz tashqi chizilgan aylana radiusini topishimiz mumkin. A teng 2r sinus alfa. Bu yerda r tashqi chizilgan aylana radiusi. Navbatdagi formula R teng ABC taqsim 4S. Bu yerda ABC üç burchakning tomonlari, S üç burchakning yuzi. Shu formula yordamida biz unga tashqi chizilgan aylana radiusini topishimiz mumkin. Agar S ning o'rniga quyidagi formulani qo'ysak, ya'ni üç burchakning yuzi asosi bilan balandligini ko'paytirmasini yarmiga teng. Mana S ko'paytiruv H taqsim 2 ga teng. Mana shu formulani olib kelib qo'ysak, S ning o'rniga u holda biz tashqi chizilgan aylana radiusi uchun quyidagi formulani hosil qilamiz. Ya'ni R teng AB taqsim 2 H. Ya'ni S tomonga tushirilgan balandlik. Endi mavzuga doir masalalar ko'ramiz. Birinchi masala. Rasmda berilganlarga ko'ra AS tomonini toping. Mana rasmda ABC üç burchak va unga tashqi chizilgan aylana tasvirlangan. O aylananing markazi. Demak, OB aylana radiusi berilgan. O nuqtadan AS tomonga perpendikulyar tushirilgan. Bu perpendikulyarning uzunligi 3 ga teng. AS tomonini toping. Ya'ni AS tomonini üç burchakning asosini topamiz. Xo'p, masalani yechamiz. Biz o nuqtani A bilan tutashtiramiz. Bu ham radiusga teng bo'lganligi sababli uni uzunligi 5 ga teng. Endi mana bu uch burchakni qaraymiz. Mana uni rangli qilib ko'rsatamiz. Bu uch burchak to'g'ri burchakli uch burchak. Chunki o nuqtadan biz AS tomonga perpendikulyar tushirgan edik. Bu to'g'ri burchakli uch burchakda 5 gipotenuza, 3 katet, x katet.
Demek gipotenuza bilan katet berilgan, ikinci katetini topamiz. Bunday hollarda sizlarga ma'lum, biz Pifagor teoremasidan foydalanamiz. X kvadrat teng 5'nin kvadratı minus 3'nin kvadratı. Bu ham teng 25 minus 9, 16'ga teng. Bu halda ildiz çıkarsak, x teng 4'ga. Şunday kılıp biz bu üç burçakının katetini topdik. X ile belgilengen katetini topdik. Aylanı merkezi orta perpendikülerde yotgani sebeple asi tomon x'dan 2 marta katta bo'ladi. Yani bu perpendiküler asi tomonni teng 2'ye bo'ladi. X'dan 2 marta katta bo'ladi. Şu sebeple cevap asi teng 2 ko'paytiruv x, yani 2 ko'paytiruv 4 teng 8'ye. Shunday qilib asi tomonning uzunligi 8'ye teng ekan. Navbatdagi masala. İkinci mesele, rasmda berilganlarga ko'ra BC tomonini toping. Xo'p, rasmda üç burçak berilgan, unga tashqi aylana chizilgan, aylana radiusi 6'ga teng, üç burçakning bitta burchagi 60 gradus, bu burçak qarshisidagi tomonini toping, BC tomonini toping. Buni A bilan belgilaylik. Xo'p, masalani yechamiz. Bunun için biz quyidagi formuladan faydalanamız. A teng 2R sinus alfa. Bu yerda A tomon, bizning holda u toplash kerak bo'lgan tomon. R tashqi chizilgan aylana radiusi 6'ga teng. Alfa A tomon qarshisidagi burchak. Yani biz qarayotgan holda bu 60 gradusga teng berilgan. Bu holda berilganlarni bu formulaga qo'yib, biz A'ni topishimiz mumkin. R'ni o'rniga 6'ni olib kelib qo'yamiz. Mana 6 qo'yilgan. Sinus 60 gradus. Ildiz ostidan 3 taqsim 2 ga teng. 2 larni qisqartirib biz 6 ildiz ostidan 3 ni hosil qilamiz. Shunday qilib BC tomonining uzunligi, ya'ni A kesimining uzunligi 6 ildiz ostidan 3 ga teng ekan. Navbatdagi masala, 3-chi masala. 3 burchak tomonlari 5, 7 va 8 ga teng. Unga tashqi chizilgan aylana radiusini toping. Mana uch burchakka tashqi aylana chizilgan. Uch burchak tomonlari 5, 7 va 8 ga teng. Unga tashqi chizilgan aylana radiusi r ni topamiz. Buning uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. R teng ABC taqsim 4S. Bu yerda S uch burchakning yuzi. ABC'lar berilgan 5, 7 ve 8. S'ni qanday qilib topamiz? Agar uchburchakning 3 ta tomoni berilgan bo'lsa, uchburchak yuzini Geron formulasi yordamida topishimiz mumkin. Buning uchun biz dastlab uchburchakning yarim perimetrini topamiz. Ya'ni perimetrining yarmi, tomonlari yig'indisini yarmi. Bu 10 ga teng. Endi üç burçakning yüzünü Geron formulası yordamida topamız. Geron formulasiga ko'ra üç burçakning yüzü quyidagiga teng. Bu yerda P yuqorida topdik, 10 ga teng, yarım perimetr. A, B, C'lar üç burçakning tomonlari. P larni o'rniga 10 qo'yamiz. A, B, C'larni o'rniga 5, 7, 8 ni qo'yamiz. Bu holda biz quyidagi ifodani hosil qilamiz. Uning qiymati 10 ildiz ostida 3 ga teng. Shunday qilib biz üç burchakning yuzini topdik. Endi yuqorida keltirilgan formula yordamida biz tashqi chizilgan aylana radiusini topamiz. ABC taqsim 4S. ABC'lar 5, 7, 8 ga teng. Suratda 5, 7, 8. Mahrajda 4 ko'paytirib S 10 ildiz ostida 3 ga teng. Uni olib kelib qo'yib soddalashtirgandan keyin soddalashtiramiz. 8 ni 4 ga bo'lsak 2. 2 bu yerda qisqarib, demak 7 ildiz ostida 3 hosil bo'ladi. Shunday qilib javob tashqi chizilgan aylana radiusi 7 taqsim ildiz ostida 3 ga teng. Navbatdagi masala, 4-chi masala. Üç burçakning bir tomoni 6 ga,
unga yopishgan burchaklar 45 gradus va 105 gradus. 105 gradusga teng. 3 burchakka tashqi chizilgan aylana radiusini toping. Mana 3 burchak ABC 3 burchakka tashqi aylana chizilgan. Va bizga nimalar berilgan? 3 burchakning 2 ta burchagi va bitta tomoni 6 ga teng, unga yopishgan 2 ta burchagi berilgan. 105 gradus va 45 gradus. Va masalani yechish uchun, ya'ni 3 burchakka tashqi chizilgan aylana radiusini topish uchun dastlab biz A burchagini topamiz. 3 burchakning A burchagini topamiz. 3 burchak ichki burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Shu sababli A burchak, ya'ni alfa bilan belgilaydigan bo'lsak, uni 180 gradus minus qolgan 2 ta burchak. Qolgan 2 ta burchak yig'indisi. Ya'ni bu yerda biz 30 gradusni hosil qilamiz. Shunday qilib A burchak 30 gradusga teng ekan. Endi yana yuqoridagi formuladan foydalanib, A teng 2R sinus alfa formuladan foydalanib, biz tashqi chizilgan aylana radiusi R'ni topamiz. Bu yerda A berilgan 6 ga teng, alfa burchak 30 gradus. Ularni olib kelib qo'yib, biz quyidagi tenglikni hosil qilamiz. 6 teng 2R sinus 30 gradus. Sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. 2 larni qisqartirsak, u R ga teng bo'ladi. Shunday qilib R 6 ga teng ekan. Ya'ni R teng 6. Javob 3 burchakka tashqi chizilgan aylana radiusi 6 ga teng.